Chingizxon darg'azab edi. Lazzatli taomlar, janubiy o'lkalardan keltirilgan anvoyi mevalar bilan bezatilgan dasturxonga qo'lini ham tekizib qo'ymadi. Dasturxon atrofi gavjum edi. Mo'g'ul beklaridan tashqari xitoylik elchi ham bor edi. Men Xun degan bu elchi qo'lidagi qog'ozga nimalarnidir yozish bilan mashg'ul edi. Chingizxon faqat sharob ichyapti. U o'zi uchun Erondan maxsus keltirilgan bu sharobni juda yaxshi ko'radi. Hatto qimizdan ham unga mana shu sharob afzal edi. Chingizxon bezovta edi. Mo'ylovlari iyagining ostiga qarab tartibsiz holatda osilib turar. Har gal og'zini qimirlatganida mo'ylovining uchlari qimirlab, zilzilaga yo'liqqandek titrab qo'yardi. Chodir ichida qo'lga o'rgatilgan bir qoplon aylanib yurar, goh-goh boshini Chingizxonning oyoqlariga ishqalab qo'yardi. Chingiz bu hayvonni juda yaxshi ko'radi. Uning shunga o'xshash yana 3 ta qoploni bor edi. Ba'zan qo'lga tushgan asirlaridan birini o'sha qoplonlarni oldiga tashlatib, bechorani tilka pora qilib, yeyishini hayajon bilan tomosha qilardi. Bu Chingizning ov va jangdan keyin turadigan ko'ngil xushligi edi. Dasturxon atrofida o'tirgan beklar indamasdan dasturxondagi yangi so'yilgan toy va xachir go'shtidan qilingan ovqatni paqqos tushirishar, sharobdan tinmay simirishardi. Nihoyat Chingizxon o'rnidan turib, ikki tomonida oltindan qilingan 2 yo'lbars haykali bor taxtiga o'tirdi. Bu ziyofatning tugaganini bildirardi. Qo'mondonlar ham o'rnlaridan turishdi. Xitoylik xizmatkor esa har doimgidek jimgina ovoz chiqarmasdan dasturxonni yig'ishtirishga tushib ketdi. Hamma diqqat bilan Chingizxonga qarab turardi. Bu yerga kelgan har bir odam muhim qaror qabul qilish uchun chaqirilganini biladi. Katta ehtimol bilan Xoqon yangi safarga chiqmoqchi edi. Qiziq, bu safar qaysi baxtiqaro davlat yonarkin? Qaysi omadsiz sultonni boshi ketarkin? Nihoyat Chingizxon og'ir bosiqlik bilan gap boshladi. Qahramon Mo'g'ul qo'mondonlari, Xitoy hukmdorining elchisi donishmand Men Xun, Sultan Burkaning elchisi Oshigobu Noyon, meni yaxshilab tinglanglar. Xorazmshoh mening odamlarimni o'ldirdi. Savdo uchun borgan begunoh odamlarimni o'ldirdi. Insofsizlik qildim. Men uni jazolashga qaror qildim. Buni qanday qilamiz? Kim nima deydi? O'rtaga sukunat cho'kdi. Birozdan so'ng sukunatni JB Noyonning baland ovozi buzdi. Bir mamlakatda savdogarlar o'ldirilib, mollari talon-toroj qilingan bo'lsa, demak, o'sha davlatga jazo berish kerak. Darhol qo'shinlaringni Xorazm davlatiga yo'lla. U yerlarni vayron qilaylik, o'sha sultonni soqolidan tutib, yerlarda sudraylik. To'qochor Noyon bu fikrlarga qo'shilmadi. Jibey Noyon hayajonlangani uchun shunday deyapti. Bu yerda his hayajon emas, aql bilan ish qilish kerak. Menimcha, Xorazm sultoniga yana bir bor imkoniyat berish kerak. Elchi jo'natib kechirim so'rashini talab qilaylik. Savdogarlarimizni o'ldirgan hokim Xayirxonni bizga topshirsin. Bu talablarni bajarmasa keyin chorasini ko'ramiz. Chingiz avval JB'ga qarab dedi. JB, sen men kutgan narsalarni gapirding. Keyin To'qichorga qaradi. Sen ham men kutgan narsalarni aytding, To'qichor. Keyin esa to'plangan barchaga qarab murojaat qildi. Bo'ri JB hali yosh, shijoatli. Shuning uchun jang qilish tarafdori. To'qochor esa ko'pni ko'rgan, yoshi ulug', tajribali odam. Aql bilan muhokama qilishga odatlangan. Shuning uchun Xorazm sultoniga yana bir bor imkoniyat berib ko'raylik, deyapti. Xo'sh, qanday qaror qabul qilamiz? Qo'llar ko'tarildi. Jang qilish tarafdori bo'lganlar ko'proq edi. Chingizxon boshini qimirlatib yoqimsiz kuldi. Yo'q, do'stlarim, hozir jang qilish vaqti emas. To'rt tomondan bizga qo'shilish uchun qo'shinlarimiz kelmoqda. Ko'p o'tmay hammasi shu yerda bo'lishadi. Ular yetib kelishsin, keyin yo'lga chiqamiz. Ular yetib kelguncha esa to'quchorni aytganini qilamiz. U shunday deb orqasiga qarab baqirdi. Donishmand hojib. Donishmand hojib taxtning orqasida aylanib o'tib, uning qarshisiga yerga tiz cho'kdi. Amringizga muntazirman, Xoqonim. Darhol Xorazm shohga maktub yoz. Xayirxonni bizga topshirsin. Savdogarlarimiz o'ldirilgani uchun shaxsan sultonning o'zi kechirim so'rasin. Maktubni olib borish uchun munosib elchi hayatini yubor. Agar aytganlarimizni qilishsa, af qilishni o'ylab ko'rarmiz. Bo'lmasa urush bo'lishi muqarrar. Bosh ustiga Ulug' Xoqon, zudlik bilan maktubni yozib menga olib kel. Muhr qo'yaman. Keyin tezda Samarqandga jo'natasan. Elchiga yaxshilab tushuntir. Borganidan keyin qo'lidan kelganicha sultonni jahlini chiqarishga harakat qilsin. Xoqon yana qo'mondonlarga yuzlandi.
Siz o'ylagandek harakat qilmaganim uchun xafa bo'lmanglar. Hammaning men uchun o'limga ham tayyorsan. Hammang men uchun o'limga ham tayyorsan. Buni yaxshi bilaman. Xoqoningiz sizga yaxshi bo'lishidan, sizning muvaffaqiyatingizdan boshqa narsani o'ylamaydi. Shunday harakat qilsak, o'zimizga yaxshi bo'ladi. Yaqinda musulmonlar yurtida o'zingiz xohlagandek xordoq chiqarasizlar. Bunga shubha qilmanglar. Xorazmshoh qanday qaror qabul qilmasin, jang qilish qarorimiz o'zgarmaydi. Bu gaplarni eshitgan Jibey Noyon hayajonlanib o'rnidan turib ketdi. Mo'g'ullarning jangda qo'llaydigan ovozi bilan baqirdi. Lu! To'plangan qo'mondonlar ham Chingizxonning o'zi ham bu ovozga jo'r bo'lishdi. Lu lu lu! Chodirning ichida bir muddat ana shunday ovozlar eshitilib turdi. Qoziqlarga bog'lab qo'yilgan jangovar otlar bu ovozlarni eshitib hurkib ketishdi. Uzun-uzun kishnab shovqinga jo'r bo'lishdi. Mo'g'ul elchisi o'z hayoti bilan Samarqandga kirib borar ekan shaharning qalin devor bilan o'rab chiqilayotganini ko'rdi. Ustalar, shogird va ishchilar g'ayrat bilan 12 farsax, uzunlik o'lchovi 7-8 kilometr atrofida. 12 farsax uzunligidagi kattakon hisor, ya'ni qalani qurib bitkazish uchun tinim bilmay ishlar edi. Elchi miyig'ida kulib qo'ydi. Demak, Xorazm urushga tayyorlanyapti. Lekin bu mustahkam tosh devorlar Mo'g'ullarning kuchiga dosh bera olmaydi. Zero qala ichida jonini fido qilishga shay turgan askarlar bo'lmagach, mustahkam devorlarning unchalik ahamiyati yo'q. Elchining taxminlariga ko'ra, Xorazmda bunday askarlar yo'q edi. Sultonning shafqatsiz xatti-harakatlari xalqni bezdirib qo'ygan, zirak elchi bu holatni ko'rib juda yaxshi tushunib turar edi. Sultan Alauddin Muhammad Mo'g'ul elchilarining kelganini eshitib xursand bo'ldi. Demak, Chingizxon sultondan cho'chiyapti. Aks holda elchi jo'natib nima qiladi? Qo'rqmasa qo'shinlarni to'g'ridan-to'g'ri sultonga qarshi yuborgan bo'lmasmidi? Sultan Qipchoq xonlari bilan bo'layotgan majlisini ataylab cho'zib, elchilarni anchagina kutishga majbur qildi. Ularni anchadan keyin mag'rur holatda o'tirib qabul qildi. Taxtining ikki tarafiga jallodlarini ham terib qo'yib, elchilarni battar qo'rqitib qo'ymoqchi bo'ldi. Elchi ichkariga qaddini tik tutib kirib keldi. Boshini bir marotaba bo'lsa ham egib qo'ymadi. Bundan sultonning jahli chiqqan bo'lsa ham, elchining barcha gaplarini indamay sabr bilan eshitdi. Elchi so'zlarini shu jumla bilan tugatdi. Savdogarlarimizning o'ldirilishi buyuk xoqonimizning g'azabini qo'zg'atdi. Agar uning g'azabiga yo'liqadigan bo'lsangiz, davlatingizni yer bilan yakson qilishi mumkin. Xoqon o'tirar hokimi Xayirxonni o'zi qo'li bilan jazolash uchun sizdan uni bizga topshirishingizni talab qildi. Shu bilan birga mazkur voqea sababli sizning ham kechirim so'rashingizni buyurdi. Oxirgi so'zlar Xorazmshoh Muhammadning sabr kosasini to'ldirdi. Elchi gap boshlagandayoq sultonni ranjitadigan ohangda bepisand, dag'al gapirayotganiga e'tibor berib, g'ijinib o'tirgan sultan sakrab o'rnidan turib ketdi. "Ov nodon!" baqirdi u. "Sening qo'rqoq xoqoning kim bo'pti menga buyruq beradi? Qanday qilib bunga haddi sig'iyapti? Daf bo'l, yo'qol ko'zimdan!" Elchi hatto qimirlab ham qo'ymadi. Takabburlik bilan istehzo aralash dedi. "Siz savdogarlarimizni qatl qildingiz. Mo'g'ul xoqoni o'tirorga kelib, bu gunohingizni musulmonlarning qoni bilan yuvadi. Ablah, yo'qol!" Choxonlardan to'ng'ich shiddat bilan o'rnidan otilib turdi-yu, o'tkir xanjarini sug'urib, sopigacha elchini biqiniga suqdi. Atrofdagilar uni to'xtatib qolishga ham yurishmadi. Temur Malik tezlik bilan otilib chiqib, Qong'uch xonni mahkam tutdi, lekin kech bo'lgan edi. Elchi yerda tipirchilab qon qusib jon berdi. Qimmatbaho Buxoro gilamlari qonga botdi. Elchilik hayoti asta-asta orqaga chekinib saroydan chiqib ketishdi. Tezda otlarga minib shaharni tark etishdi. Bu noxush xabarni Chingizxonga tezroq yetkazish uchun otlarini qamchilashdi. Chingizxon bu xabarni eshitib nima qilishini bilmay dovdirab qoldi. U bunday bo'lishini kutmagan, Xorazmshohning bu ishga jur'at qilishiga ishonmagan edi. Xoqon qisiq ko'zlarini katta-katta ochib xabar olib kelgan elchilarga tikilib qarab qoldi. Keyin hech narsa demay otiga mindi-yu, tezlik bilan tepaliklar tomon yo'l oldi. Bir g'orning og'ziga borib otidan tushdi. Qo'llarini og'ziga karnay qilib, xunuk ovozda baqirdi. "Ko'kcha! Ko'kcha!" Ichkaridan ingichka zaif ovoz eshitildi. "Juda g'azabnok ko'rinasan, Temuchin. Ko'kcha ota, chiqib qara, Temuchinning boshiga nimalar tushganini ko'r.
Ana bu nomard sultonning qilgan ishini qara. U elchilarimni o'ldirdi. G'or og'zida soqoli qornigacha tushib turgan past bo'yli ozg'in bir odam ko'rindi. U singan daraxt navdasiga tayanib turardi. Bu odam Mo'g'ullarning mashhur donishmandi Ko'kcha edi. Hamma uni hurmat qilar, ammo hech kim unga yaqin kelishni xohlamasdi. Chunki odamlar u istagan vaqtida, istagan joyiga chaqmoq tushira oladi. Uning ko'k osmon tangrisi bilan aloqasi bor deb ishonishardi. Chingizxon shomonlardan ham ko'ra bu odamdan ko'proq qo'rqar, unga juda qattiq ishonar, eng og'ir vaziyatga tushib qolganida undan yordam so'rash uchun bu yerga kelardi. Endi nima qilamiz, Ko'kcha ota? Ko'kcha ota kulimsiradi. Sen o'z davlatida quyosh botmaydigan hukmdorsan. Barcha dushmanlarini tiz cho'ktirgan xoqonsan. Nima sababdan mendek ojiz bir qariyadan yordam so'rayapsan, Temuchin? Bu gaplarning nima keragi bor, Ko'kcha ota? Tutungan o'g'ling qiyin ahvolda qoldi. Xorazm jangga chorlayapti. Ularga javob berishim kerak emasmi? Ko'kcha biroz o'ylanib turib shunday dedi. Nima gapligini tushuntirchi? Ikkovi birgalikda g'orga kirishdi. G'orning bir burchagida olov yonar, olovning yonida esa o'rgatilgan bo'ri yotar. 12 yoshlardagi bir bola u bilan o'ynashardi. Ko'kcha ularni ko'rsatib shunday dedi. Bular mening do'stlarim. Ikkovini o'zimga farzand qilib oldim. Shulardan boshqasi hech kimim yo'q. Men seni hech kiming emasmanmi, Ko'kcha ota? Har doim yonimda bo'ladigan odamlarga ehtiyojim bor. Mening yonimda hech bo'lmasa bir kishi nafas olib turishi kerak. Chol Chingizxonga yuzlandi. Qani unda gapir. Chingiz kuyib pishib gapira boshladi. Erinmay ikir-chikirigacha qoldirmay dardini to'kib soldi. Ko'kcha uzoq o'ylab, uzoq o'yga tolib qoldi. Anchadan keyin boshini ko'tarib, yonayotgan olovga tikildi. Uning ko'z qorachiqlari kattalashib ketgan, xuddi yuzining yarmidan ko'p qismi ko'zdan iborat bo'lib qolgandek edi. Ko'kchaning ko'zlari yondi. Ko'z qorachig'i ichida uchqunlar o'ynadi. U qo'llarini olovga uzatib shivirlay boshladi. Olov, olov, olov. Chor atrof, har taraf olov. Dunyo olov ichida yonmoqda. Butun dunyo o'turar. Buxoro, Samarqand, barcha g'arb o'lkalari qon daryolar kabi qon, jasadlar, murdalar. Ko'kcha sekin asta ko'zlarini olovdan oldi. Butun Xorazmga hukmdor bo'lasan, Temuchin, lekin tarix seni har doim yomon xotiralar bilan eslaydi. Chingizxon titradi. Nima uchun? Chunki insonlarga zulm qilib, obod shaharlarni vayron qilasan, ulamolarni o'ldirasan, qanchadan qancha olimlarning ko'z nuri bilan yozilgan asarlarni yoqib yuborasan. Yo'q, bunday qilmayman. Bu narsa sening qo'lingda emas, ichingdagi shayton shunday bo'lishini xohlayapti. Chingiz o'rnidan turdi. Ko'kchaning gaplarida jon bor edi, chunki ichidagi shayton rostdan ham shunday bo'lishini xohlayotgan edi. Bir oy qon to'kmasa qonsirab telba bo'lishiga bir baxya qolar, kimni bo'lsa ham o'ldirishi, kallasini olib qon to'kishi kerak bo'lib qolar edi. Chingiz sekingina yurib tashqariga chiqdi. Otiga minib tezlik bilan tepalikdan tushdi-yu chodiriga kirib ketdi. Xorazmning barcha mintaqalarida katta jangga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Shahar atrofiga chuqur xandaqlar qazilib, qala devorlari ta'mirlanmoqda. Yo'llar bo'ylab kuzatuvchilar qo'yilgan. Biror insonning yuzida xursandchilikdan asar ham ko'rinmasdi. Hamma ma'yus, xomush kayfiyatda. O'ziga topshirilgan vazifani indamay bajarishga harakat qilar edi. Davlatning har tarafida kezib yurgan soliq yig'uvchilar xalqdan kelasi 2 yil uchun to'lanadigan soliqlarni majburlab yig'ib kelmoqda. Bunday tarzda soliq yig'ish xalqning kuchli nafratiga sabab bo'lib, raiyatni davlatdan sovutib qo'ydi. Ehtimol Xorazm shoh soliq yig'uvchilarining xalqqa qanchalik og'ir zulm qilayotganidan bexabar qolgan bo'lishi mumkin, lekin kundan kunga ortib borayotgan norozilik kayfiyatini payqagan edi. Ammo sulton bu holatga umumiy muammolar sabab bo'lgan deb o'ylar, zafar quchilganidan keyin barchasi o'z yo'liga tushib ketadi deb ishonardi. Samarqand ham chumoli uyasiga o'xshab qoldi.
Qishloqlardan keltirilgan hunarmandlar, asrlar orasidan tanlab olingan ishchilar shaharni qalin devor bilan o'rab, atrofiga chuqur xandaqlar qazishmoqda. Sulton qilinayotgan ishlardan mamnun edi. Vaqti-vaqti bilan qala tashqarisiga chiqib qilinayotgan ishlarni shaxsan o'zi nazorat qilib turardi. Bir gal xandaq qaziyotgan ishchilar sekin harakat qilayotganini ko'rib jahli chiqdi. Chaqonroq harakat qilinglar. Aks holda mo'g'ullar bu chala qolgan xandaqlarni senlarning o'liging bilan to'ldiradi. Bunday sovuq niyat, bunday keskin tahdid ishchilarni chaqqonroq harakat qilishga majbur qildi. Bir tarafta shahar qo'mondonlari askar to'plash bilan band edi. Xalq qurolini qo'lga olib, otini minib shaharga oqib kirib kelar, tegishli kishilarga murojaat qilib ismlarini yozdirishar edi. Vatan himoyasiga otlangan mujohidlarning ismi shariflaridan iborat uzun-uzun ro'yxatlar yozildi. Otliq kamonchilar bilan birga nayzali askarlar bo'linmalari ham tuzildi. Nihoyat barcha ishlar tez-tez hal bo'lib, shahar ham qo'shin ham mo'g'ullar kelishiga shay holatga keltirildi. Xorazm shoh birinchi navbatda mo'g'ullarga qarashli hududlardagi barcha qishloqlarga o't qo'ydi. U yerdagi aholini esa boshqa joylarga ko'chirtirdi. Sulton shu yo'l bilan Chingiz bu yerlarga bostirib kelsa boshpana va oziq-ovqat topa olmasin degan maqsadni ko'zlagan edi. Lekin bu qishloqlarning aholisi bundan juda qattiq norozi bo'ldi. Chunki ular ko'chirilgan joy hosil unmaydigan zarangdek qattiq yerlar edi. Xalq bu yangi joylarni yoqtirmay, u yerdan qochib Qora Xitoylar hududidan o'tib Chingiz xonning qo'shiniga qo'shilib ketdi. Sultonning bu voqealardan xabari yo'q edi. Unga qishloqlarga o't qo'yilgani, qishloq aholisi esa yaqin qishloqlardan biriga ko'chirilgani aytilgan edi xolos. Nihoyat Chingiz o'z qo'shinini boshqarib, chegaradagi ba'zi qishloqlardan o'tgani, tezlik bilan o'tirorga yaqinlashib kelayotgani haqida xabarlar yetib kela boshladi. Qor ko'chkisidek tobora kattalashib, yoyilib borayotgan mazkur xabar har joyda qo'rqinch va vahimaga sabab bo'ldi. 1220-yilning boshida Samarqandda eng qizg'in janglar bo'lib o'tdi. Shoh barcha qo'mondonlarini katta saroyda to'plab, vaziyat haqida ma'lumot berdi. Qilinishi kerak bo'lgan ishlarni tushuntirdi. Hamma o'z fikrini aytib, takliflarini o'rtaga tashladi. Shu payt Qipchoq xonlaridan biri so'z olib gap boshladi. Sultonim, Chingizxon bu yerlarni yaxshi bilmaydi, lekin o'zining hududini besh qo'ldek yaxshi biladi. Qo'yib beraylik, ular sarhadlarimizga kirishsin. Ularni shu yerda bo'g'amiz. Yana bir Qipchoq xoni bu gapni tasdiqladi. Do'stimiz to'g'ri gapirdi. Mayli, hatto qalaga ham yaqinroq kelishsin. Buxoro va Samarqandning devorlari nihoyatda mustahkam-ku. Bir emas, mingta Chingiz birlashsa ham qo'lidan hech narsa kelmaydi. Temur Malik bu gaplarga chiday olmadi. O'tirgan joyida jahl bilan "Bu xiyonat!" deb baqirdi. Sulton Muhammad unga yalt etib qaradi. Buni nimasi xiyonat? Qipchoq xonining gapi shubhasiz xiyonat. Hech bir aqlli odam dushmanning qalaning tagigacha kelishini tavsiya qilmaydi. Mo'g'ullarning kimligini ularni ko'rganlar bilishadi. Ular borgan joyini vayron qilib, xalqni bitta qo'ymay qirib tashlashadi. Shunday ekan, qanday qilib ularni yaqin keltirib, Xorazm xalqiga zulm qilishini taklif qilish mumkin? Xo'sh, unda o'zing nima deysan? Men xotin kishiga o'xshab, qalaning ortiga yaxshi yashirinib o'tirishni or deb bilaman. Qo'l qovushtirib kutib o'tirgandan ko'ra chiqib maydonda dushman bilan jang qilish kerak. Jonidan kechishga tayyor bo'lmagan odamga bizning oramizda joy yo'q. Shunaqa degin, lekin Jo'jixonni askarlari bilan jang qilaylik deganda sen hech jang qilish tarafdori emasding-ku? Temur Malik kinoyalik qilib kulib qo'ydi. Ha, to'g'ri, chunki uxlab yotgan ilonni uyg'otmaylik degan edim. O'sha vaqtda Chingiz bizga qarshi hali bunchalik tish qayrayotgani yo'q edi. Hujum qilishni xayoliga ham keltirmayotgan edi. Ularga biz hujum qildik, karvonini talon-taroj qildik, lekin u go'yo o'zini bularga e'tibor bermagandek ko'rsatdi. Biz esa bu ham yetmagandek uning elchilarini o'ldirdik. Xuddi ularni jang qilishga majburlagandek bo'ldik. Ularning ko'ziga jang qilishni xohlayotgandek ko'rindik. O'sha paytda jang qilaylik deb o'tirgan Qipchoq xonlari endi qaladan chiqmay kutib o'tiraylik deyishyapti. Bu esa Xorazm xalqini qurbonlikka so'yiladigan qo'ydek qilib, boshini mo'g'ullarning qilichiga qo'yib berish degani, axir bu xiyonat bo'lmay yana nima bo'lmas? Bo'lmasa.
Sultan janjalni oldini olish uchun shoshib o'g'liga yuzlandi. "Sen nima deysan, Jaloliddin?" Jaloliddin otasiga cheksiz hurmat saqlagan holatda qadamini rostladi. "Qalada o'tirib kutish to'g'ri yo'l emas, sultonim. Dushmanni cho'lda jang qilishga majbur qilishimiz kerak. Shunda ularni yengish imkoniyatimiz yanada ko'proq bo'ladi. Qalaga berkinib olgan askar qanchalik kuchli bo'lmasin, uzoq muddatli qamalga baribir dosh bera olmaydi. Shundoq ham oziq-ovqatimiz, suvimiz cheklangan, yetarli emas. Demak, sen ham Temur Malik bilan deyarli bir xil fikrda ekansan." Jaloliddin boshini egdi. Sultan esa birdan baqirdi. "Sen ikkoving hech bir-biringdan boshqacha fikrlaysanlarmi o'zi, yoki miyalaring bir-biriga yopishib qolganmi? Xo'sh, ikkoving ham cho'lda jang qilish kerak deyapsanlarmi?" Temur Malik otilib chiqdi. "Albatta sultonim, cho'lda jang qilish kerak, chunki ularning faqatgina cho'ldagina yenga olamiz. Mo'g'ullarni qala yaqiniga kelishini kutish, o'limimizni kutib o'tirish bilan barobar. Mudofa emas, hujum qilishimiz kerak. Mudofani o'ylagan jangchi g'alaba emas, mag'lubiyatga tayyor jangchidir." Qipchoqxonlardan biri Temur Malikning so'zini kesdi. "Yo'q, cho'lda jang qilish noto'g'ri, Chingizga hujum qilish aqlga to'g'ri kelmaydi. Sen sultonimizni xavf ostiga qo'yyapsan. Biz bunga rozi emasmiz. Biz uchun eng muhimi sultonimizning hayoti. Juda bo'lmasa tog'larga chekinib, u yerdan g'aznaga o'tib ketsak bo'ladi. Keyin yangi qo'shin tuzib, Chingizga qaytadan hujum qilamiz." Temur Malik gapirayotgan odamga masxaraomuz qaradi. "Shunday deb o'ylaysizmi? Ruxsat bersangiz bir narsa so'rasam. Qo'lidagi bor askari bilan shaharni himoya qila olmagan sulton va uning qipchoq xonlari qanday qilib g'aznadan qo'shin to'plab Chingizni mag'lubiyatga uchratishi mumkin? Sal aqlga to'g'ri keladigan gap gapiringlar axir." Taxtiga endigina o'tirgan sulton Alovuddin Muhammad yana jahl bilan o'rnidan turdi. Shohona choponining etaklarini to'pladi. Uning rangi qip-qizarib ketgan edi. "Xullas nima qilib bo'lsa ham cho'lda jang qilgin kelyapti. Shundaymi Temur Malik? Mayli, unda bora qol. O'zing bilan 1000 ta askar olganda Chingizxonni qarorgohini qidirib topib unga hujum qil. Keyin to'g'ri Xo'jand qalasiga borasan. Men seni o'sha qalani qo'mondoni qilib tayinladim." "Amringiz bosh ustiga, sultonim." Temur Malik chiqib ketayotib Jaloliddinning qarshisida bir lahza to'xtadi. "Yaxshi yomon gapirgan bo'lsam rozi bo'l inim." Jaloliddin qaddirdon do'stini mahkam quchoqladi. Uning ko'zlari to'la yosh edi. Zero otasining buyrug'i Temur Malikni muqarrar o'limga yuborish ekanligini yaxshi bilardi. "Men ham ortingdan boraman," shivirladi u. "Yo'q, sening joying otangning yonida. Uni yomon niyatli odamlardan himoya qil." Temur Malik shunday deb shaxtam qadamlar bilan saroyni tark etdi. 3 kundan keyin sulton yana qaytadan qurultoy to'pladi. Shaharga yaqin mahallalarda pakana ot mingan suvoriylar paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Sulton beklarga savol berdi. "Xo'sh, qanday chora qo'llaymiz?" Hamma jim edi. Sulton barmog'ini Jaloliddinga to'g'riladi. "Sen nima deb o'ylaysan?" Jaloliddin biroz o'ylanib javob berdi. "Qala ichiga berkinib o'tirishdan hech qanday foyda yo'q." "Demak, hali ham fikringni o'zgartirmabsan-da?" "Yo'q, o'zgartirganim yo'q." Sulton hech narsa demadi. Beklarni, xonlarni, qo'mondonlarni ko'zdan kechirib chiqdi. Keyin kimnidir izlagandek yana hammaga bir qarab chiqdi. Bir-bir qarab chiqdi, lekin izlaganini topolmadi. "Temur Malik qani? Buyrug'ingizga binoat 1000 kishini olib Chingizning qarorgohiga hujum qilishga ketdi. Esingizda yo'qmi?" Sulton qilgan ishidan qattiq pushaymon bo'lib larzaga tushdi. "Hoziroq borgan deb, hozir borgin demagan edim-ku," dedi u past ovoz bilan. Sulton Temur Malikning yo'qligini juda qattiq his qila boshlagan edi. Chingizxon chodirlarni yig'ishtirishni buyurdi. Askarlarga esa hujumga shay bo'lib turish haqida farmon berdi. O'zi to'riq otiga minib, xotini Burtani yoniga yo'l oldi. Burta Chingizning ko'z ochib ko'rgan birinchi xotini edi. Burtaning yoshi ancha o'tib qoldi, o'zi ham semirib ketdi. U chodirni yonidagi kigiz ustida yoshligini eslab, yulduzlarga tikilib o'tirar edi. Tuyoqlar ovozini eshitib, o'girilib qaradi. Qarshisida turgan Chingizxonni ko'rib yerga tiz cho'kdi. "Ulug' Xoqon," dedi u hayajondan. Chingizxon otidan tushib Burtani yoniga o'tirdi. Bir muddat birgalikda yulduzlarga qarab o'tirishdi. "Nima uchun kech bo'lganda chodirlarni yig'ishga buyruq berdingiz, Ulug' Xoqon?" "Chunki bu men uchun omadli kecha bo'ladi." "Siz shu kechada tug'ilganmisiz?" "Yo'q, men onam meni tuqqan kechani faqat la'natlayman xolos. Lekin bu kecha esa mening xursandchilik kecham.
Bilmas ekanman. Nimani? Dunyoga kelganingizdan xursand emasligingizni qum zarralaridan ham ko'p bir imo qilsangiz, o'zini olovga tashlashga tayyor askarlaringiz bo'lsa, qo'l ostingizdagi ba'zi o'lkalarni hatto o'zingiz ham ko'rmagansiz. O'zingiz bilmagan, ko'rmagan yurtlarning hukmdorisiz. Xotinlaringiz, farzandlaringiz ko'p. Hech kim qila olmaydigan ishlarni osonlikcha uddaladingiz. Shuncha narsangiz bo'lsa ham xursand emasmisiz? Chingiz alam bilan bosh chayqadi. Xursand emasman, Bo'rta. O'z holimdan mamnun emasman. Aytgan narsalaringning barchasi bor, lekin bir tarafda o'lim ham bor. Inson o'lish uchun tug'ilar ekan. Shuncha narsaga ega bo'lishning nima qizig'i bor? Nahotki ulug' Jahongir o'limdan qo'rqsa. Mazah qilma, Bo'rta. Meni sen tushunmasang boshqa hech kim tushunmaydi. Sen mening ko'z ochib ko'rganimsan. Og'ir kunlarimda yonimda bo'lgansan, lekin bilmaysanki, ering o'limni har eslaganida shamolda titragan yaproqlardek qaltiraydi. O'lim menga xuddi qarshisida o'zimni ojiz deb his qiladigan ulkan qalaga o'xshaydi. To'g'ri, o'lishim aniq, hatto Iskandar Zulqarnayn ham o'lgan-ku. Demak, men ham o'laman. Mening nodon ulamolarim esa shu paytgacha o'limga birorta chora topa olishmadi. Chingizning yovuz ko'zlari birdan yuvosh tortib biroz suzildi. Xoqon uzoq vaqt osmonga qarab o'tirdi. Atrof kunduzdek yorug' edi. To'lin-oyning atrofi sehrli yog'du bilan o'ralgan edi. Birozdan keyin Chingizxon yana tilga kirdi. Bu kecha mening omadli kecham. Omadli kecha bu. Burta nima uchunligini bilasanmi? Burta eridan eshitgan gaplardan hayron bo'lib, sarosima ichida o'tirar edi. Nima uchun? Eski kunlarimizni eslab ko'r. 20 yil oldin. Ha, 20 yil oldin. Xuddi bugungiga o'xshab oydin kecha edi. Juda chiroyli edi. O'sha kechasi oy bugungidan ham porloq edi. Osmon yulduzlar bilan to'la, atrof ham kunduzgiday yop-yorug' edi. Atrofimdagi yigitlar hali unchalik ko'p emas edi. Otamning o'limi yuragimni ezardi. Onamdan judo bo'lganim esa qalbimni qon qilar edi. Yosh, navqiron, baquvvat yigit edim. Ovlarga chiqardim. Hozir turgan joyimizga yaqinroq joyda serdaraxt, o'rmonda yirtqich hayvonlarni ta'qib qilaverib, rosa charchadik. Odamlarim bilan biroz dam olish uchun to'xtab nafas rostlayotgan edik. Shu payt Chingizxon xotiralar voqelikka aylangandek qo'lini qilichiga uzatdi. Xotiralar voqelikka aylangandek qo'lini qilichiga uzatdi. Baqirayotgan ayolning ovozini eshitib o'rnimdan sakrab turdim. Qilichimni qo'limga olib bir sakrab otimga mindim. Burta xuddi sehrlab qolgandek nafas olishga ham qo'rqib erining hikoyasini tinglar edi. U erining nima haqida gapirayotganini sekin-asta tushuna boshladi. Xoqonning gapirishdan to'xtaganini ko'rib voqeani o'zi davom ettirdi. O'shanda meni olib qochmoqchi bo'lgan 3 kishining o'rtasiga chaqmoqdek otilgan edingiz. Ular kimga duch kelganligini ham tushunmay qolishdi. Qisqa muddat ichida ikkisini qulatdingiz, lekin uchinchisini qo'ldan chiqarib yubordingiz. Shu payt oy nurlari ostida bir-birimizga ko'zimiz tushdi. O'shanda yoshgina sodda qiz edim. Chingiz boshini qimirlatdi. Burta so'zida davom etdi. Ha, oradan shuncha yil o'tib dedi. Umr shovqin so'ronli Irgiz daryosi kabi tezlik bilan oqib o'tib ketdi. Faqat sadosiz shovqin so'ron bilan. Afsus, lekin sochimga hali oq oralamasdan ustimga boshqa xotinlar oldingiz. Bechora Burtani eski lattadek bir chetga tashlab qo'ydingiz. Chidashga harakat qildim. Yuragim qon yig'ladi, ko'ksimni zahga berib yotdim. Eng ko'p xafa bo'lgan kunim qaysi bilasizmi? Qulon xotinni olgan kuningiz. U juda yosh, nihoyatda go'zal edi. Endi meni butunlay unutib yuboradi deb bir necha kunlab yig'lagan edim. Ko'nglim sezgan ekan, rostdan ham meni unutib yubordingiz. Haftalar, oylar o'tdi hamki chodirimga yaqin yo'lamadingiz. Hech bo'lmasa bir xabarchi yuborib holimdan xabar ham olmadingiz. Og'ir kunlarimda yonimda bo'lgan Burta nima qilyapti ekan deb qiziqib ham ko'rmadingiz. Burtaning ko'zlaridan du-du yosh oqib tizzalariga tomchilardi. Nihoyat dardi dunyoga sig'mayotgan ayol qavargan qo'llarining orqasi bilan yanoqlarini artdi.
juda ko'p azob chekdim, ulug' xoqonim. Yaralarimga faqatgina sizning muvaffaqiyatlaringiz malham bo'ldi. Doim ko'k Tangriga yolvorib siz uchun duo qildim. Chingizxon ayolining qo'llarini kaftlari bilan tutdi. Burta, men seni hech qachon unutmadim. To'g'ri, qulon xotinning jahli chiqmasin deb yoningga kelishdan tortindim. Lekin aslida dardimni tinglaydigan darddoshim faqat sen eding. Qanday qilib seni xayolimdan chiqarishim mumkin? Xotinlarim boshqa, sen esa boshqasan. Burta, ko'k Tangri baloga yo'liqtirmasin hammasini. Ko'k Tangri baloga yo'liqtirsin hammasini. To'satdan qattiq shovqin so'ron eshitildi. Xoqon qayerda, Xoqon qayerda degan ovozlar quloqqa chalindi. Chingiz qilich ovozlari ichida bo'ri jebining ovozini tanib qoldi-yu, chaqmoqdek o'rnidan turib bir sakrab otiga mindi. "Lu lu lu!" baqirdi Chingiz. Askarlar "Ulug' Xoqon!" deya baqirib javob berishdi. "Nima gap? Bosqinga uchradik. Bosqinga uchradik. Shaytonga yo'liqqur, hamma to'plansin." Karnaylar chalindi. Qilichlar to'qnashdi, o'qlar vizillab uchdi. "Olg'a, uringlar, doira bo'lib to'planing. Olovga tashlanglar bu nomardlarni, yo'l beringlar." Kuchli erkak ovozi barcha ovozlarni bosib ketdi. "Olg'a turkman askarlari!" Bu ovozning ortidan sariq lagotning ovozi jarangladi. "Olg'a Temur Malik, olg'a lochinlarim!" Bu ovozlarni eshitgan mo'g'ullar bosqinchilar kimligini tanishdi. Chingizxon g'azab bilan tishlarini g'ichirlatdi. "Atrofini qurshab ol, hammasining kallasini ol." Bo'rojebe Timur Malik bilan yuzma-yuz kelib qoldi. Ikkisi yakkama-yakka jangga kirishib ketishdi. Ikkovi ham nihoyatda ustalik bilan qilich o'ynatar, payt poylab raqibini yo'q qilishga harakat qilardi. Bo'rojebe bunday kuchli dushmanga birinchi marta duch kelganini darhol sezdi. Timur Malik ham xuddi shunday deb o'ylar edi. Jebe o'zi bilganicha xorazmcha gapirmoqchi bo'ldi. "Kimsan?" "Temur Malikman." "Ha, o'sha mashhur turkman." "Ha, o'sha menman. Men Bo'ri Jebe." "Ha, mart yigit deyishdi seni." "Shunday, martliging begunoh bolalarni, bechora qariyalarni o'ldirishmi?" Bo'ri Jebe qahqaha otib kuldi. "Bunday ish qilganimni bilmayman, lekin bu ketishda albatta shunday qilaman shekilli." "Senga shunday ishlar yarashar ekan. Zaif joying bor ekan yigit, qani manavini ko'rchi." Temur Malik chaptaslik bilan otini yon tarafga olib zarbadan qutulib qoldi-yu, darhol javob hujumiga o'tdi. "Qo'lingdan kelmadi Jebey Noyon, endi seni navbating. Mana Temur Malik." Temur Malikning ham zarbasi xato ketdi. "Dir!" dedi u. "Juda qaysar ekansan." Ikki bahodir yarim soatcha jang qilishdi. Ikkisi ham holdan toydi, lekin g'olib aniqlanmadi. Bunga ikkovi ham hayron edi. Dar haqiqat, ikkovi ham shu paytgacha bunchalik kuchli raqibga duch kelmagan ekan. Ikki mart yigit bir-birini kuchiga, mahoratiga tan berdi. Birinchi bo'lib Temur Malik e'tirof etdi. "Qilichga juda usta ekansan, Jebey Noyon. Sen ham mohir ekansan, Temur Malik. Menga qara, senday yigit qanday qilib bu soxta shoqollarni orasiga tushib qolding?" Bo'ri Jebey javob o'rniga qilichini ishga soldi. "Ishing bo'lmasin, manavini ol." Ammo qilich biroz kuchsiz ko'tarilgan edi. Temur Malik unga osonlik bilan chap berib, hech narsa bo'lmagandek gapida davom etdi. "Haqiqatan ham qoyil qoldim. Mo'g'ullarning orasida senga o'xshaganlari ham bor ekanda. Mo'g'ul qo'shinida menga o'xshaganlar to'lib yotibdi. Mart yigit, o'lgan odamlaringning murdalarini to'playotganda ko'rasan hali. Sen tirik qolaman deb o'ylayapsanmi?" Temur Malik fursatdan foydalanib atrofga nazar tashladi. Sheriklari vazifani bajarib 3-4 kishi bo'lib yon tomondagi o'rmonga chekina boshlashibdi. "Endi menga ruxsat, Bo'ri Jebe, bugungi vazifamni bajarib bo'ldim. Yaqinda yana ko'rishamiz." Temur Malik otining yuganidan qattiq tortdi. "Hoy, qayoqqa?" "Yaxshi qol, Jebe Noyon. Yaqinda ko'rishamiz." Jebe Temur Malikning ortidan ot soldi. Bir muddat uni ta'qib etgach, ortidan hech kim kelmayotganini sezib to'xtadi. "La'nat bo'lsin. Senday askarlarga!" baqirdi u o'zining yigitlari tomonga qarab. "Rostdan ham kuchimiz faqat yosh bolalarni, himoyasiz qariyalarni o'ldirishga yetadimi? Nega orqasidan quvmayapsanlar?" Hech kimdan javob bo'lmadi. Jebe zudlik bilan ortga qaytdi. To'g'ri borib Chingizxonga xitob qildi. "Nega ularni ta'qib qilmayapmiz?" Chingizxon g'azabdan titrardi. "O'zingni bos, bular oschilik. Menimcha Xorazm qo'shinining oldingi qismlari bo'lsa kerak. Haqiqiy kuchlari endi keladi. Shu bir to'da odamni quvib ularning tuzog'iga tushaylikmi?" Shu gapdan keyingina Jebe Noyonning aqli ishlab ketdi. Xijolat bo'lib Xoqonga qaradi.
To'g'ri aytasiz, haqiqatan ham bular oldingi qism bo'lsa kerak. Xorazm shoh to'g'ri o'ylabdi, bizni ergashtirib, tuzoqqa tushirmoqchi bo'libdi. To'g'ri, shuning uchun biz bu tuzoqqa tushmaymiz. Endi nima qilamiz, Ulug' Xoqon? Chingizxon boshini ko'tardi. Atrofida to'plangan qo'mondonlariga qaradi. Soqolini tutamlab, qisiq ko'zlari bilan osmonga tikildi. Bu kecha omadli kecha. 20 yil oldin ham mana shunday omadli bo'lgan. Qo'shinni tartibga solinglar. Xorazm qo'shini hujum qilishi mumkin. Bizni kutilmaganda qopqonga tushirishdi. Endi qulay fursatni qo'ldan chiqarmaslikka harakat qilishadi. Hammaning sabrli, jasur bo'l. Hammang sabrli, jasur bo'l. Men Xorazm shoh Muhammadning bunchalik tez harakat qila olishini kutmagan edim. Sekin harakat qilganimiz qimmatga tushdi. Umrimda birinchi marta jangda xato qildim. Lekin Chingizxon lekin bunaqada uzoqqa bormaymiz demoqchi bo'ldi, lekin qo'mondonlarning jasorati sinmasin deb indamay qo'ya qoldi. Buni o'rniga shunday dedi. Lekin sizlarning jasoratingiz, qahramonligingiz soyasida ularni yengamiz. Qani qo'zg'alinglar, bizni jang kutmoqda. Lu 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 lu. Vahshiyona qichqiriq ovozlari ortga qaytayotgan Timur Malik va sheriklarining quloqiga ham eshitildi. Shoqollarni uvullashini eshityapsanmi, Lagot? Sariq Lagot otini niqtab qo'ydi. Eshitmay bo'ladimi bu ovozlarni? Lekin bir narsaga tushunmadim. Nega ular orqamizdan quvib kelishmadi? Qo'rqqan bo'lsa kerak, javob berdi Timur Malik. Bizni oldingi qismlar deb o'ylashgani aniq. Xorazm qo'shini o'rmon ichida tuzoq qurgan deb qo'rqishgan. Qaniydi shunday bo'lsa? Uning ovozidan qattiq afsuslanayotgani sezilib turardi. Qaniydi? Chingiz biz o'ylaganchalik afsonaviy shaxs emas. Biz o'zimiz uni shunday deb o'ylab afsonaga aylantirib qo'yib bordik. U haqida juda ko'p gapirib xalqni qo'rqitib qo'ydik. Odamlar hali o'z ko'zi bilan ko'rmagan dushmandan qochadigan bo'lib qolishdi. Xorazm shoh ham ularga o'xshab qo'rqib qolgan. Qani edi? Biz bilan mana shu bosqinga qatnashganida qanday yaxshi bo'lardi, shu yerni o'zida Mo'g'ul qo'shinini yengishimiz mumkin edi. Sultonimiz undan qo'rqadi deb o'ylaysanmi? Yo'q, nima bo'lganda ham Temur Malik Xorazm shohni qo'rqoq deb ayta olmas edi. Sultonimiz mart inson, faqat Qipchoq xonlarining gapiga kirib ko'p adashyapti xolos. Onasidan nega chekinayotganiga hali ham tushunmayman. U bir ayol bo'lsa, sen bo'lsang buyuk bir sultonsan. Chekinishga qanday sabab bo'lishi mumkin? Aqlim yetmayapti. Mayli, asosiysi endi tayyor turishi kerak. Hech bo'lmaganda shaharlarni himoya qilishi kerak. Lekin bunday qilishiga ko'zim yetmayapti. Menimcha Qipchoqlarning gapiga kirib ortga chekinadi. Balki Eron tog'lariga qochib, u yerdan esa Hindistonga ketishni o'ylayotgandir. Lekin Chingizxonning o'g'li Jo'ji allaqachon u tomonga yo'lni to'sib qo'ygan bo'lsa kerak. Sen bularni qayerdan bilasan? Buni bilish uchun bir necha yil askar boshqarib, tajriba to'plash kerak. Shunda raqibning har bir qadamini oldindan mo'ljallaydigan bo'lib qolasan. Chingiz ham ahmoq emas. Mabodo juda aqlli bo'lmagan taqdirda ham, lekin atrofida aqlli, tajribali qo'mondonlari bor ekan. Bo'ri Jebeni taniysanmi? Ismini eshitganman. Men u bilan yaqindan tanishib oldim, juda ham yaqindan. Qilich chopishga nihoyatda usta ekan. Aqlli, munosib raqib ekan. U bilan yana yuzma-yuz kelishni qanchalik istayotganimni bilsang edi. Lagot Temur Malikning Jebi Noyon bilan jang qilganini tushundi. Ikkoving bir-biringni yenga olmadilaringmi? So'radi u. Ha, yenga olmadik. Vaqt yetmadi. Buni ustiga kuchlar ham teng emas edi. Bosqindan keyin kelishganimizdek tezgina o'rmonga chekinishimiz kerak edi. Qarasam chekinishni boshlabsizlar. Shuning uchun olishuvimiz oxirga yetmay chala qoldi. Endi u bilan yana qayerda ko'rishamiz, xudo biladi. Bu urush uzoq davom etarmikan deb o'ylaysanmi? Nima deb o'ylaysan, Temur Malik? Men qayerdan bilay? Lekin menga qolsa unchalik cho'zilmasa kerak. Chunki Chingizxonning qo'shini bizdan oz. Lekin shiddat bilan hujum qilsa, qo'shinni ko'p talofat ko'rmasa, g'alaba qozonishi mumkin. Mag'lub bo'lishimiz mumkin demoqchimisan? Temur Malik biroz jim bo'lib qoldi. So'ng otining bo'yniga urib, "Deh!" deb baqirdi. Savolimga javob bermading, Temur Malik. Bir tarafdan son jihatdan ustunmiz deysan, bir tarafdan esa yengilamiz deysan. Jasur, dono qo'mondoni bo'lmasa, qo'shin har qancha katta bo'lsa ham, talonchilar podasidan farqi qolmaydi. Sultonning qo'shinida Jaloliddin bor-ku. Lekin u otasini chizgan chizig'idan chiqa olmaydi. Istasa ham bunday qila olmaydi. Nima uchun? Sultonning amriga qarshi chiqqan odamni jazosi ma'lum-ku, hatto sultonning o'z o'g'li bo'lsa ham.
Qatl qilinadimi? Hech bo'lmaganda zindonga tushadi. Meni ham bir necha oy zindonga tashladi-ku. Jaloliddin o'limga tik borishdan qo'rqmaydimi? Yo'q, u o'limdan qo'rqmaydi, lekin otasini Qipchoq xonlarini qo'liga topshirib qo'yadigan bo'lsa, ahvol bundan battar bo'lishini yaxshi biladi. Hech bo'lmaganda otasini yonida bo'lib, xavf-xatardan ogohlantirib turishi kerak. Sariqlagot jim bo'lib qoldi. Oy nurlari daraxtlarni bargi orasidan mo'ralab, yo'lini yoritib borar, uzoqdan bahor hasharotlarining g'uvullashi eshitilardi. Bahor hasharotlarining g'uvullashi eshitilar edi. Ba'zan bo'rining, ba'zan esa shoqolning uvullashi quloqqa chalinadi. Yo'llar sokin, atrof jimjit edi. Xorazmshoh Alovuddin Muhammad saroyining qabul qismida u yoqdan bu yoqqa borib kelar. Uning yonida hech kim ko'rinmaydi. O'zini tutishidan hadeb yo'l qarayotganidan kimnidir sabrsizlik bilan kutayotganini sezilib turardi. Tong otyapti. Oy endigina ko'zdan g'oyib bo'lib, ufq oqara boshladi. Ammo Samarqand uxlamagan, shahar anchadan beri kechasi ham uyg'oq turibdi. Bosqin bo'lishi haqidagi qo'rquv ko'zlardagi uyquni ham qochirib yuborgan. Qurilish shtob bilan davom etar, devorlar mustahkamlanayotgan edi. Sultan deraza yoniga borib, atlas parda orasidan tashqariga boqdi. O'z o'ngida kattakon o'rmonga o'xshab ketadigan saroyning bog'i yastanib yotardi. Yaqindagina qurib bitkazilgan ulkan masjidning g'ira-shira ko'rinayotgan minoralari osmonga qo'l cho'zib turgan farishtaga o'xshab ketardi. To'satdan eshik ochildi. Xorazmshoh yalt etib ortiga o'girildi. Ichkariga kirgan odam eshik oldida turgan 8 qo'riqchidan biri ekan. U qo'lini ko'ksiga qo'yib izn so'radi. To'ng'ichxon amringizga muntazir sultonim. Sultan Muhammad pashsha haydagandek qo'lini silkitdi. To'ng'ichxon kirib keldi. Salom berib sultonga yaqinlashdi. Alloh davlatingizni umrboqiy qilsin sultonim. Umrimiz qanchalik uzun bo'lmasin, baribir oxirimiz o'lim emasmi to'ng'ichxon? Alloh uzoq umr bersin olam panoh. Biz sizsiz nima qilamiz? Boshqa sulton topib olarsanlar. O'lim haq, shunday emasmi? Uzloq shoh munosib sulton bo'ladi albatta. To'ng'ichxonning yuzida xavotir alomatlari paydo bo'ldi. Biz sultonimizdan rozimiz. Alloh ham rozi bo'lsin. Bunday mulozamatlarni qo'y To'ng'ichxon. Hozirgi vaziyatga chora topish kerak. Chingizxon juda yaqin kelib qolibdi. O'tirorga qarab kelyotganimish. Oldin o'tirorni olib Xayrxonni jazolamoqchi ekan. Keyin esa navbat Samarqand, Buxoro, Gurgon va boshqa shaharlarga yetib kelarmish. Alloh o'zi saqlasin. Alloh bizni ayni davlatni dushmanlardan himoya qilishimiz uchun boshliq qilib bandalarini bizga bo'ysundirdi. Xo'sh, biz buning evaziga nima qildik? Davlatni sarhatlarini kengaytirdik sultonim. Shu xolosmi? Davlat qancha katta bo'lsa, dard tashvishlari, muammolari ham shuncha katta bo'ladi. Kerakli chora-tadbirlar ko'rish o'rniga oson yo'lni tanlab xalqdan soliq yig'ishni ma'qul ko'rdik. Biz qorin to'yg'azish dardida, xalqimiz esa ochlikdan o'layapti. Davlatimni menga gul-guliston qilib ko'rsatishdi. Xalq chekayotgan azob-uqubatlarni mendan yashirishdi. Nima uchun bunday qilding, To'ng'ichxon? To'ng'ich g'iring deya olmay qoldi. Shu topda nima desa ham foydasiz ekanligini bilardi. Demak, sultonga nimadir bo'libdi. Yaxshisi voqealarni jimgina kuzatish kerak, o'yladi u. Xalqimiz ko'chalarda och yursa, men to'qlikda qiynalibman. Xalqim azob chekib yotsa, men kayf safoga botib qolibman. Xalqim yer topolmay yursa, men beklarimga shaharlar hadiya qilibman. Xo'sh, qani endi o'sha beklar, nega ular qochib qolishdi? Biz shu yerdamiz, sultonim. Alovuddin Muhammad barmog'ini to'ng'ichni ko'ksiga nuqtadi. Xo'p, sen shu yerdasan. Qolganlarchi, qolgan beklar, qo'mondonlar qani? Hammasi o'z yurtini himoya qilish uchun ketdi. Kulgimni qistatmayin, hammasi jonini qutqarish uchun devorlarni kavagiga kirib ketgan, to'g'rimi? To'ng'ichxon javob bermay boshini egdi. Nega indamaysan, To'ng'ichxon? Aytganlarim to'g'ri emasmi? Sultonim, nima uchun beklaringizdan norozi bo'lyapsiz? Axir ular yaxshi qo'mondon-ku. Shaharlarni ham mudofa qilish kerak, askarlarni boshqarish uchun ham qo'mondonlar kerak. Hali ko'rasiz, ular Chingizning dodini berishadi. Mo'g'ullar shaharga hujum qila olmaydi. Iloyo, sen aytganlar bo'lsin ish qilib. Bo'lmasa, bularing qaladan tashqariga bir qadam ham chiqa olmaydi.
Oraga noqulay jimlik cho'kdi. Birozdan keyin Alovuddin Muhammad savol berdi. Samarqandda qolganimiz ma'qulmi yoki Buxorodami? Nima deysan? To'ng'uch aynan shu savolni kutib turgan edi. Hayajonlanib birdan gap boshladi. Ko'z tegmasin. Samarqandning devorlari mustahkam. Ko'rasiz, Chingiz maqsadiga erisha olmaydi. Bu yerdan qaytib ketishga majbur bo'ladi. Qo'shinni olib bu yerdan ketishingiz kerak. Buxorodan ham qo'shimcha askarlar olsak bo'ladi. Bu yerda 100 minglarcha qahramonimiz bor. Menimcha shaharni mudofaa qilish uchun 50 ming askar yetarli. Qolgan askarlarni olib Bag'dodga, keyin esa Eronga borish mumkin. U yerlardan yangi kuch to'plab, undan keyin Chingizxonning qarshisiga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ishonchim komilki, Chingiz quyosh nuri ostida qolgan bir hovuch qordek erib ketadi. Xudo xohlasa. Menga ishoning, sultonim, bu yerda qolishingiz xatarli. Xudo ko'rsatmasin, muborak badaningizga biror korxol bo'ladigan bo'lsa, boshsiz qo'shin qanday ahvolga tushadi? Xullas, bu yerda qolishingiz büyük falokat bo'lishi mumkin. Mutlaqo bu yerdan ketishingiz kerak. Alovuddin Muhammad o'ylanib qoldi. Oqargan soqollarini tutamladi. Demak, ketishim kerak, shundaymi? Nima bo'lsa ham ketishingiz kerak. Biz shaharni oxirgi tomchi qonimiz qolguncha mudofaa qilamiz. Tez orada zafarimiz haqidagi xabar qalbingizni xursandchilikka to'ldiradi. Sizga sodiq qipchoq askarlari har qanday fidokorlikka tayyor. Sultan qo'li bilan imo qilib uni so'zlarini kesdi. Qaysi qipchoqni fidokorligini aytyapsan? O'tirorga jo'natgan 20 ming qipchoq askar bizga xiyonat qilib dushman tarafiga o'tib ketdi-ku. Qipchoq xonni rangi o'zgarib ketdi. Haligi olampanoq. Siz bu voqeadan xabardor edingizmi? Sultan g'azab bilan o'rnidan turib ketdi. Nima? Sen bizni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Sultan xonga eshikni ko'rsatib, "Daf bo'l" deb baqirdi. Qipchoq xon qo'rqib ketganidan qaltirab, titrab eshikka qarab intildi. Alovuddin Muhammad o'z-o'ziga shivirladi. Shu tuban odamlarning pastkashligini ko'rib turib ham bu yerdagi hikmatni anglay olmaganidek olmaganingdan keyin bu g'aflat uyqusidan seni kim ham uyg'ota olardi, ey g'ofil banda? Sultan bir muddat yana xona ichida aylanib yurdi. Nihoyat bomdod namoziga aytilgan azon ovozi eshitildi. Azonning yorqin ovozi to'lqin-to'lqin bo'lib samoga yuksalardi. Sultan hayrat va xushu bilan tiz cho'kdi. Birozdan keyin imom kelib bomdod namozini birga o'qishlari kerak edi. Sultan hech bir qarorga kela olmay qiynalar edi. Ketsim, qolsim, shu ikkisida birini tanlay olmay boshi qotdi. Ketadigan bo'lsa jonini qutqarishi mumkin, lekin davlatsiz sulton bo'lish o'limdan ham yomon-ku. U ba'zi qipchoqlarning xiyonatini aslo aqliga sig'dira olmas edi. Qanday qilib yillar davomida bir sultonning tuzini yeb, endi tuzlug'iga tupurish mumkin? Qanday qilib o'zining musulmon davlatiga xiyonat qilib, bir butparastning safiga qo'shilish mumkin? Atrofda yurgan mishmishlarga aytilgan mishmishlarda aytilganidek, haqiqatan ham Chingizxonning boshi uzra sehrli pat bor shekilli. Kim ko'rsa unga qo'shilib ketyapti. Imom kirib sultonning noxush xayollari tarqab ketdi. Assalomu alaykum ulug' sulton. Va alaykum assalom. Senmisan Qozizoda? Ha, menman sultonim. Umringiz uzoq bo'lsin deb duodaman. Tahoratim bor, namozni o'qiylik. Sunnatni o'qishib uzoq duo qilishdi. So'ng Qozizoda imom bo'lib farzini ham o'qishdi. Ortidan duo qilishib, Allohga yolvorib fathu nusrat so'rashdi. Duo tasbihlardan so'ng o'rnlaridan turishdi. Sultan imomga ham dardini aytmoqchi bo'ldi, dardini. Menga qara, sen Allohni suygan bandasisan. Yaxshilab quloq sol. Menga shaharni tark etib o'zimga ergashgan askarlar bilan birga Bag'dodga ketishni maslahat berishyapti. U yerdan yangi qo'shin to'plab Eron tog'lariga chiqing deyishyapti. U yerda yaxshilab tayyorgarlik ko'rib, keyin qaytib kelib Chingizxonning qo'shiniga chaqmoqdek hujum qilarmishman. Sen nima deysan bunga? Imom ikkilanib o'tirmaydan gel javob berdi. Bu dushmandan qochish bo'ladi, sultonim. Sultan sakrab o'rnidan turib ketdi. Bu nima deganing? To'g'ri deb bilgan narsamni aytayapman, sultonim. Gaplaring to'g'ri, lekin boshqa choram ham yo'q. Nima uchun, sultonim? Nega hali yuzma-yuz kelmagan dushmaningizdan qochmoqchi bo'lasiz? Avval jang qilib ko'ring. Qani Haq taolo nima ko'rsatarkan? Balki Chingizxon qochib qolar. Oldindan bilib bo'ladim. Chingizni juda kuchli deyishyapti-ku. Men ko'p yillar ular bilan birga yashadim.
To'g'ri, ular juda jasur jangchilar, lekin bizni qo'shin kabi ko'p sonli emas. Ular oz bo'lishsa ham jasurlik bilan yengishadi. Biz ham shunday jasorat ko'rsata olsak, mag'lubiyatga uchrash uchun sabab qolmaydi. Men bu davlatning nonini tuzini yedim. Bir kun tuz totgan joyga 40 kun salom deydilar. Shaxsan menga qanday vazifa topshirilsa, bajarishga tayyorman. Bu yurt musulmonlarning qoni bilan sug'orilgan. Sultonim, bu tabarruk zaminni qayta-qayta qon to'kishga arzimaydi. Sultan imomning so'zlaridan qoniqish hosil qildi, lekin negadir shaharni tark etish haqidagi xayollar unga tinchlik bermas edi. O'ylab ko'raman, dedi sultan. Qozizoda tashqariga chiqdi. Sultan yana yolg'iz qoldi. Uzoq o'ylagach yana to'ng'ichni chaqirdi. Yana shu mavzuda suhbatlashishdi. To'ng'ich xon sultonga shaharni tark etishning hikmatlarini sanab o'tdi. O'lim haqida gapirib, uni qo'rqitib, nihoyatda shaharni tark etishga ko'ndirdi. Samarqandni mudofa qilish uchun to'plangan minglab insonlar o'limga tayyorgarlik ko'rar ekan, ularni boshqarishi kerak bo'lgan Sultan Muhammad ortidan qo'riqchilarini ergashtirib, tushlikka yaqin shahardan chiqib ketdi. Qo'mondan qochib qolgan askarlar nima ham qilishardi? Jaloliddin ham otasining ortidan ketar ekan, ikki ko'zidan daryodek yoshlar oqib yig'lab borardi. Jaloliddin so'nggi bor ko'rib olmoqchi bo'lgandek yana bir bor o'girilib Samarqandga qaradi. Ko'zlarini to'ldirgan yoshlarini qo'lining orqasi bilan artdi. So'ng achchiq alam bilan nima uchun jangdan qochmoqdamiz dedi. Qaniydi tog' toshlarning tili bo'lsa-yu ular javob berishsa, otasi esa gapirmaslikka qasam ichgandik indamay borardi. O'tror taslim bo'ldi. O'tror egallandi. O'tror Chingiz qo'shinlarining qo'liga o'tdi. Inolji Xayrxon qatl qilindi. Buxoro ko'chalarida dod faryod ovozlari tinmay qoldi. Ommaviy sarosima avjiga chiqqan, xalqning hayajoni yanada ortgan edi. Xalq bir-biridan bu voqealarning mohiyatini bundan keyin nima bo'lishini so'rar edi. Nima bo'pti o'zi, eshitdilaringmi? Akana ot mingan otliqlar yana daryo qirg'og'ida paydo bo'lishibdi. Shaharni ichida barchani o'ldirishganmish. O'liga tirik tushganlarni esa qoziqqa o'tkazishganmish. Rostdanmi, qanday dahshat? U vahshiylardan nima ham kutib bo'lardi? Lekin senga bir gap aytaymi? Aslida biz shunga loyiqmiz. Endi o'tirordagi voqealar bu yerda ham bo'ladi deb o'ylaysanmi? Albatta bo'lganda ham tez kunda bo'ladi-da. Xudo saqlasin. Nima bo'lsa ham oxirgi tomchi qonimiz qolguncha shaharni mudofa qilamiz. Oxirgi tomchi qonimiz qolguncha nima uchun? Bu nima deganing? Axir vatanimiz-ku. Xorazmshoh Muhammadning davlati emasmi? To'g'ri, uniki ham. Unda nega qochib qoldi? Agar qochmaganida balki dushmanni to'xtatib qolishga harakat qilib ko'rgan bo'larmidi? U ham yetmaganday 50 ming askarni olib ketibdi. Qochish uchun reja tuzibdi, lekin dushman bilan jang qilishni hech o'ylamabdi. Sharmandalik, qanday dahshat. Bizning vazifamiz dushmanga qarshi jang qilish. To'g'ri, sho'rimiz qurib qopti. Layoqatsiz qo'mondon boshqargan askar o'limga mahkum. Har kim o'zicha fikr yuritar, hech kim bir-birini jon qulog'i bilan tinglamas edi. Hamma atrofdagilarga o'z fikrini o'tkazishga harakat qilar edi. Buxoro beklarining majlisi uzoq davom etdi, ammo bir qarorga kelishning imkoni bo'lmadi. Ertasi kuni yana qaytadan to'planishga kelishib tarqalishdi. Ertasi kuni juma edi. Birgalikda juma namozini o'qib bo'lgach, imomning jon dildan qilgan duolariga amin deyishdi. Masjiddan chiqib yana majlis bo'ladigan joy tomonga yurishdi. Nishopur xon so'z boshladi. Buyuk xonlar, ulug' beklar, biz bu yerda Xorazm o'lkasining mas'ul insonlari sifatida jam bo'ldik. Kecha noxush xabar keldi. O'tror taslim bo'libdi. Shaharni qahramonlarcha mudofa qilishibdi, lekin dushmanning qo'li baland kelibdi. Ko'pchilikka uzoq bardosh bera olishmabdi. Chingiz butun shaharga o't qo'yib, xarobaga aylantiribdi. Ertaga Buxoroga ham hujum qiladigan bo'lsa, yana o'zi bilganini qiladi. Nima bo'lsa ham bu shahar omon qolishi, yashashi kerak. Buxoro ilm markazi, olimlar shahri. Bu shaharni saqlab qolishga majburmiz. Sultonimiz bu shaharni bizga ishonib tashlab ketdi. U zot yangi qo'shin to'plab, Chingizni yo'q qilish uchun safarga chiqdilar. Men o'z fikrimni aytmoqchiman.
Chingiz shaharni vayron qilmasligining yagona yo'li bor. U ham bo'lsa, xon bir muddat jim bo'lib qoldi. Aytmoqchi bo'lgan dahshatli so'zini bir oz kechiktirib turdi. Xuddi bu so'zlarni bu so'zlar o'zining lablarini kuydirishidan qo'rqayotgandek edi. Nihoyat aytdi. Jang qilmasdan shaharni topshirish kerak. Nima? Bu so'z ba'zi beklarga qattiq ta'sir qilgan edi. Soqollari oqargan bir nuroniy otaxon yosh yigitdek o'rnidan sakrab turib ketdi. Nima deganingni bilasanmi o'zi? Yoki anavi qipchoqlarga o'xshab sen ham xiyonat qilmoqchimisan? Qipchoq xoni Nishopur nima deyapsan degandek unga qaradi. Gaplaringni tushunib turibman qariya, sen yosh yigitdek hayajonlanyapsan. Ko'rib turibman, tomirlaringda qoning jo'shib oqmoqda. Shuning uchun o'ylamasdan bo'lar bo'lmas gaplarni gapiryapsan. Otaxonning yuzi qizarib ketdi. Beklarga teshib yuborgudek bo'lib qaradi. Buni qaranglar beklar. Sizga bek degan unvon bergan davlatni dushmanning qo'liga topshirmoqchi bo'lishyapti. Sizlar bo'lsa jimsizlar. Aslo. Unda boshqa chorasi bormi? Otaxon g'azab bilan baqirdi. Albatta bor. Nima ekan, ayta qol unda. Jang qilamiz. Oxirgi tomchi qonimiz qolguncha jang qilamiz. Jang qilamiz emish. Yo, qarib aqlingni yeb qo'yibsan. Yoki bo'lmasa Chingiz xonni hali yaxshi tanimas ekansan. U o'ziga qarshi chiqqanlarni hech qachon tirik qoldirmas ekan. Men Chingizni taniyman. Qanchalik zolimligini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Bir mamlakatga bostirib keldimi, albatta talon-taroj qilib vayronaga aylantirmay qo'ymaydi. Qo'liga tushgan odamlarni o'ldirib butun shaharga o't qo'yadi. Sen shuni xohlayapsanmi? Yoshi o'tgan bek g'azabdan titrar edi. Nima demoqchisan? Nega taslim bo'lish haqida gapiryapsan? Nima uchun jang qilish haqida gapirmayapsan? Buxoro mustahkam shahar. Shunday qalalari borki, ularni osonlik bilan qulatib bo'lmaydi. Askarlarimizning ruhiyati, shijoati yuksak. Shunday ekan, qanday qilib taslim bo'lish haqida o'ylash mumkin? Axir bu xiyonat-ku. Boshqa choramiz yo'q. Otaxonning battar jahli chiqib, Nishopur xonni yoqasidan tutdi. "Xo'v, menga qara. G'araz niyating boshingni yesin. Xalqning boshiga balo olib kelishingga yo'l qo'ymayman." Nishopur xon silkinib ketdi. O'zingni bos, o'lging kelyaptimi? Qani edi. Bu so'zlarni eshitganimdan ko'ra o'lib ketganim ming marta yaxshi edi. Qanday dahshat. Seni shuncha yil yedirib ichirgan davlatni tuzlug'iga tupuryapsan, nonko'r. Men faqat haqiqatga ishonaman. Hozirgi holatda haqiqat taslim bo'lish. Dushmanga bir dona bo'lsa ham o'q uzmasdan taslim bo'lishmi sening haqiqating? Ha, haqiqat shu hozir. Sen o'sha birgina o'qni uzsang, minglab odamlarning yostig'i quriydi. Buning qanday foydasi bo'lishi mumkin? Otaxon beklarning basharasiga nafrat bilan birma-bir qarab chiqdi. O'lishini bilmaydigan odam yashashga loyiq emas. Qariya shunday deb katta qadamlar bilan xonadan chiqib ketdi. Qipchoq xonlarining ko'pchiligi taslim bo'lish tarafdori edi. Turkmanlar esa bu fikrga qarshi chiqib, oxirgi tomchi qonimiz qolgunicha dushmanga qarshi jang qilamiz deb turishibdi. Tabiiyki, ikki taraf o'rtasida ixtilof chiqdi. Oxiri turkmanlar bir xovuch askar bilan ichkari qalaga joylashishdi. Ular hech bo'lmaganda shu yerni himoya qilmoqchi, Chingizga taslim bo'lgandan ko'ra o'lgunlarigacha bu yerda jang qilmoqchi edilar. Turkman askarlarining har biri Qur'onga qo'lini qo'yib, yurtni himoya qilishga qasam ichdi. Temur Malikning kayfiyati yo'q edi. Falokatlardan oldin sezgir insonni ichiga g'ulg'ula soladigan noxushlik hissi edi bu. Uning ko'ngli bezovta edi. Temur Malik Chingizga qarshi uyushtirilgan bosqindan keyin to'g'ri Xo'jand qalasiga kelib, qala qo'mondonligini qo'liga oldi. Askar ekan bo'lishiga qaramay bu holatga e'tibor bermadi. Xo'jand daryo yoqasida joylashgan shahar edi. Qalaning bir tomonidan oqib o'tayotgan shiddatli daryo uni aylanib o'tib shitob bilan yo'lda davom etardi. Temur Malik Chingizning to'ng'ich o'g'li Jo'jixon shu yaqin atrofda ekanligini bilar, shuning uchun har ehtimolga qarshi tayyorgarlik ko'rib qo'ydi. Xo'jand qalasining sahro tomoniga kamonchilarni qo'yib, tosh otar palaxmonlarni joylashtirdi. Oqshom cho'kib, quyuqqina tuman tushdi. Temur Malik qala minoralarining birida shom namozini o'qib, uzoq vaqt Allohga yolvorgach, qolgan minoralarni tekshirish uchun tashqariga chiqdi. Minorada turgan soqchilarning bir-biri bilan hazillashgani eshitilib turibdi. Demak, ularning kayfiyati yaxshi.
Bundan o'zi ham xursand bo'lishi kerak, lekin negadir ko'ngli xira, ichiga chiroq yoqsa yorishmas edi. Qutror shahrining taslim bo'lganini Sultan Alauddin Muhammadning esa o'z arkoni va yaqinlari bilan birgalikda g'oyib bo'lganini eshitgach, to'satdan yuragi tez-tez ura boshladi. Askarlarning yonida ko'z yosh to'kishni xohlamagani uchun o'ziga ajratilgan xonaga kirib ketdi. Yolg'izlikda to'yib-to'yib, qonib-qonib yig'ladi. Temur Malik hayotida hech qachon bunchalik yig'lamagan edi. Jundan qilingan yotoqni qahr bilan mushtladi, lekin bu bilan alamidan qolmadi. Kursi ustida turgan Xitoydan keltirilgan qimmatbaho billur idishni devorga otdi. Latif san'at asari chil-chil sindi. Sultan hujum qilsa bo'lmasmidi? Shu vaqtda jonini o'ylagani nimasi axir? Qaniydi o'sha qipchoq xonlarini gapiga kirmaganida. Temur Malikning yuragi qattiq siqildi. Bo'lib o'tgan voqealar uni yomon qiynayotgan edi. Qo'mondon shaxt bilan minora tomon yurdi. Bir askarni yonidan o'tayotib, undan hol-ahvol so'radi. Ahvollaring yaxshimi, birodar? Soqchi ovoz kelgan tarafga qarab ko'zlarini pirpiratdi. Qala qo'mondonini tanib, tezda o'zini o'nglab oldi. Haqqingizga duodamiz, begim. Men emas, xalqimizni duo qil. Temur Malik yana tez-tez yurib ketdi. Soqchi esa uning orqasidan hayratlanib qarab qoldi. So'ng bu voqeani sheriklariga aytib bermoqchi bo'lib ularga yuzlandi. Temur Malik ufqqa boqdi. Atrof jimjit, lekin nimadir albatta sodir bo'lishi aniq, noma'lum. Bu sezgi uni hech qachon aldamagan yoki o'zi harakat qilib birinchi bo'lib bosqin qilgani ma'qulmi? Qaniydi dushmanni qayerda ekanini bilsa. To'satdan Temur Malikning xayoliga nimadir keldi-yu, shoshilib pastga tushdi. Otini tayyorlashni buyurib, tezda sariq lagotni topdi. Tayyormisan, yo'lga chiqamiz. Sariq lagot qayoqqaligini ham, nima uchunligini ham so'rab o'tirmay yo'lga tushdi. Sadoqatli do'stining ortidan o'limga ham borishga tayyor. Shunday ekan so'rab nima ham qiladi. Ikki do'st otga minib qaladan o'qdek uchib chiqib ketishdi. Dov daraxtlar siz sahrodan o'tib o'rmonli hududni ham ortda qoldirishdi. Temur Malik izlayotgan narsasini topgan edi. Mana bu tomonga qara, sariq lagot. Ko'rsatilgan tarafga diqqat bilan qarab qandaydir uchqunlarni ko'rgandek bo'ldi. Yoni bo'chayotgan miltillab ko'rinayotgan bu yog'dular nima bo'lishi mumkin? U birgina so'z bilan javob berdi. Ko'rdim. Jo'juxon. Kim? Chingizning o'g'li Jo'ji. Demak, bizga juda yaqin joyda ekan. Temur Malik tishlarini g'ichirlatdi. Qarorgohga mushtini o'qtalib, alam va g'azab bilan so'zladi. Bechora go'zal shahar o'tirar. Nahotki dushman qo'liga tushgan bo'lsang, shaharga o't qo'yib, kulini ko'kka savurishibdi, vayron qilishibdi. Chingiz Inolji Xayirxonni qanday jazoladi ekan? Qoziqqa o'tqazdimikan yoki qulog'iga erigan qurg'oshin quydimikan? Obro'li beklarni shunday qilib o'ldirish odati bor uni. Bu ham yetmagandek odamlarga qarab qah-qah otib kuladi. Sal mundayroqlarini esa yo'lbarslarga talatadi. Qanday dahshat. Ha, rostdan ham dahshat. Bosqin uyushtiramizmi, nima deysan? Sariq lagot e'tiroz ham bildirmadi. Men tayyorman. Men ham. Ikkovi ortga qaytishdi. Askarlar allaqachon tayyor turishgan ekan. Temur Malik qisqa buyruq berdi. 1000 kishi otlansin. Darhol qalani tark etishdi. Shovqin so'ron chiqarmaslikka harakat qilib o'rmonni kesib o'tishdi. Tuyoq ovozlari ham eshitilmasin degan maqsadda otlarni oyoqlariga kigiz bog'lashdi. 1000 kishi mutlaqo ovoz chiqarmasdan borar edi. Temur Malik otliq askarlarni qarorgoh ko'rinib turadigan bir tepalik ustida to'xtatdi. Ularni tartibga solib, 100 kishilik qismlarga ajratib chiqdi. Dastlab sariq lagot 5 qo'ldan hujum qiladi. O'zi esa undan yarim soat keyin hujumga o'tadi. Dushmanni qanchalik yorib o'ta olishsa shunchalik yaxshi. Nima bo'lganda ham omadlarini sinab ko'rmoqchi edilar. Temur Malik sariq lagotni yelkasiga sekin shappatilab qo'ydi. Qani, bir o'zingni ko'rsatchi, shu kungacha qoyil qilgansan. Yana bir marta isbotla, jasoratni chegarasi yo'q. Sariq lagotni ko'zlari kulib turardi. Meni uyaltiryapsan, Temur Malik. Sen bilan uchrashgan kunim uchun yaratganga shukrlar bo'lsin. Uchrashmaganimizda haligacha kim bo'lishidan qat'i nazar yo'limda duch kelgan odamlarning kallasini olib yurgan bo'lar edim. Ikki do'st bir-birini mahkam quchoqladi. Mendan rozi bo'l. Mingdan ming roziman, do'stim. Sen ham mendan rozi bo'l. Men ham roziman. Sariq lagot oldinga o'tdi. Olg'a arslonlarim, Jo'jining ustiga momaqaldiroqdek hujum qilaylik.
Otliqlar jo'jining qarorgohiga qo'qisdan hujumga o'tishdi. Jo'jixon chodirida sharob ichib o'tirar, qo'mondonlarni to'plab suhbatlashar, qanday jang usullarini qo'llash haqida maslahat qilishardi. To'satdan shovqin, soron va qilich ovozlarini eshitib hamma o'rnidan sakrab turdi. Jo'jixon ko'zlarini qisib beklariga qaradi. Nima bo'lyapti? Bir askar ichkariga kirib keldi. Bosqin jo'ji bosh suyagidan qilingan qadahini uloqtirib jahl bilan baqirdi. Kim bunga jur'at qildi? U alam va g'azabdan chuqur-chuqur nafas olardi. Bilmadik. Jo'ji olov sochayotgan ko'zlari bilan qo'mondonlariga baqirdi. Hammang joyinga bor, askarlarni to'plalaring. Birorta bosqinchi qutulib qoladigan bo'lsa, ikkinchi ko'zimga ko'rinmalaring. U shunday deb o'zi ham otga minib qorong'ida jang qilayotganlarni orasiga sho'ng'idi. To'planish uchun karnay chalinsin. Bular oddiy talonchilar to'dasi emas, muntazam qo'shin askarlari ekan. Baland ovoz yangradi. Yo'l beringlar, Jo'jixon past ovoz bilan kuldi. Hoy turkmanlar, Xorazm davlatini xizmatkorlari. So'ng ovozi boricha baqirdi. Sog' qoldirma, Mo'g'ul arslonlar, kallasini ol. Sariq lagotning ovozi unikidan ham balandroq chiqdi. Sariq balolarga nafas ham oldirmanglar. Sariq balolarga nafas ham oldirmanglar. O'ldiringlar. Qilich ovozlari, otlarning kishnashi, ingrashlar, haqoratli so'zlar barchasi bir-biriga aralashib ketdi. Har zamonda Alloh, Allohu akbar degan so'zlar eshitilib qolar, orada lu-lu-lu degan baqiriqlar ham quloqqa chalinar edi. Temur Malik voqealarni tepadan kuzatib turar, lekin qorong'ida hech narsani ko'rib bo'lmasdi. Shunga qaramay, sheriklarining baland ovozidan hammasi yaxshi ketayotganini sezib turardi. Kelishilgan vaqt bo'lishi bilanoq askarlarga buyruq berdi. Olg'a, hujumga. Yigitlar tepalikdan yopirilib tushishdi. Ilohiy jangovar hayqiriq bilan Allohu akbar, Allohu akbar deya takbir sadolari ostida jangga kirishishdi. Jo'jixonning qo'shini sarosimiga tushib nima qilishini bilmay qoldi. Ular yangi qo'shilgan kuchni ko'rib dushman lashkari juda kuchli ekan deb o'ylashdi. Qorong'ida dushmanning sonini bilishning imkoni yo'q edi. Jo'jixon bor ovozi bilan baqirdi. Chekining, chekininglar. Mo'g'ullar jang qilgan holda ortga chekina boshlashdi. Temur Malik esa ularning ortidan to'xtamay ta'qib qilib boraverdi. Faqat olg'a zafar bizniki. Yigitlar hech kimni asir olishmadi. Asir olib qayerga olib keta olishardi? Asir olinsa ularning qornini ham to'ydirish kerak bo'ladi. Shundoq ham qalada ortiqcha yegulik yo'q. Shuning uchun yigitlar jang asnosida qo'lga kiritilgan guruch to'la qoplarni egarlarga bog'lab, Mo'g'ul chodirlariga o't qo'yib, erta tongda qalaga qaytishdi. Jo'jixonning qo'lida 10 ming otliq askar bor bo'lib, Temur Malik unga 1000 kishilik askar bilan hujum qilgan edi. Lekin Jo'ji buni bilmadi. U ustimizga juda katta qo'shin hujum qildi deb o'yladi. Shuning uchun darhol qurultoy to'pladi. G'azablanganidan bo'ylovi titrar, ko'zlari o'ynab turardi. "Bu qanaqasi?" baqirdi u. "Dushman chodirimizni ichigacha kirib kelsa-yu, birortang buni sezmasang, 500 ta odamim o'ldi. Yaradorlar bundan ham ko'p. Xorazm askarlarini qo'rqoq deb o'ylab qattiq adashibmiz. Senlar qanday qo'mondonsanlar? Soqchilaring qay go'rda edi? Nega ularni kelganini o'z vaqtida sezishmadi?" Bu savollarga hech qanday javob bo'lmadi. Hamma Jo'jixonning g'azabidan qo'rqqani uchun jimgina turar edi. U esa battar jahli chiqib gapida davom etdi. "Oziq-ovqatimizni ko'pini ham olib ketishibdi. Endi och qolasanlar, hammang kechasi navbatda turgan soqchilarni toplaring. Hammasini kalasin olinsin." So'ng qo'mondonlardan biriga yuzlandi. "O'degay noyon, hozirroq askarlaringni hayat askarlaringdan hayat tuzib, otamni oldiga yubor. 10 ming askar olib tezlik bilan yo'lga chiqishsin. Yegulik topish uchun atrofdagi hududlarga bosqin qilyapmiz deb ham aytib qo'y. Nima topsak ham o'zimizga foyda. Tezroq bo'l." O'degay noyon o'rnidan otilib turib tashqariga chiqdi-yu, buyruqlarni bajarish uchun to'g'ri askarlariga qarab yurdi. Jo'jixon haligacha g'azabini jilovlay olmay, tinmay baqirar edi. "Uxlayapsan hammang, o'likday uxlayotibsan. Senlarga ishonib qattiq adashibman." So'ng chodirini eshigiga ishora qildi. "Chiq hammang tashqariga, yo'qol ko'zimdan." O'g'lining boshiga tushgan ishlarni eshitib, Chingizxonning juda yomon jahli chiqib ketdi. "Hech narsani eplolmaydigan ahmoq!" baqirdi u. Bir muddat u yoqdan bu yoqqa yurib o'ylab turdi. So'ng Burkani chaqirdi. Burka juda uzun bo'yli, baquvvat, gavdali tatar yigiti edi. U tiz cho'kib Xoqonga ta'zim qildi. "Huzuringizdaman, buyuk Xoqon." "O'g'lim Jo'jixon bosqinga uchratdi, Burka."
bir havuç Türkmenler qo'riqlayotgan Xo'jandni ham ololmay, endi mendan yordam so'rayapti. 10 ming otliq askar olib yordamga shoshil. Uni hech qachon yolg'iz qoldirma. Xuddi soyadek qayerda bo'lsa yonida bo'l. Shu bilan nechanchi marta mana shunday ahmoqlik qilyapti u, jonimga tegdi. Bundan ko'ra o'lib ketganim ming marta yaxshi. Xo'jandni olganingdan keyin nima qilishni o'zing bilasan. Burkaning lablarida ayyorona tabassum paydo bo'ldi. Shunda Muluq Xoqon, "Bo'pti, 10 ming askar olib zudlik bilan yo'lga chiq." Burka o'rnidan turdi. Qo'shinga borib, o'zi xohlagan askarlarni tanlab oldi. So'ng xatti-harakatlarni kuzatib turgan Xoqonga qo'lini ko'tarib salom berdi. Chingizxon, "Olg'a" deb buyruq berdi. U Burkaning ortidan bir muddat kuzatib turdi. Chingizxon ba'zan o'ziga yoqmagan qo'mondonlarni yo'q qilishda Burkadan foydalanar edi, chunki u Xoqonga nihoyatda sodiq edi. Temur Malik ayg'oqchilar yordamida Jo'jixonning otasidan yordam so'raganini bilib tezda qaror qabul qildi. Bu safar 2000 askar olib Xo'jandga keladigan yagona yo'lda pistirma qurdi. Bir necha kun kutishdi, lekin kutilgan qo'shin ha deganda kelavermadi. Oxiri askarlarda sabrsizlik alomatlari paydo bo'la boshladi. Nihoyat, hammaning sabr kosasi to'lib toshmoqchi bo'lgan kuni kutilgan xabar yetib keldi. Kelishyapti. Xabarni eshitgan Temur Malik xursand bo'ldi, chunki shuncha kun kutib quruq qo'l bilan qaytish askarlarning kayfiyatini tushirib yuborishi mumkin edi. U o'rnidan sakrab turib, sariq lagotga kulib qaradi. Kelishyapti ekan. Sariq lagot qilichini silab qo'ydi. Yaxshi, kelishaverishsin. Temur Malik askarlarga dushman o'tadigan yo'lning ikki tomonidagi o'rmonga yashirinishni buyurdi. Bir tomondagi askarlarga yana sariq lagotni qo'mondon qilib tayinladi. Bir tarafdagi askarlarni esa o'zi boshqaradigan bo'ldi. Ko'p o'tmay dushmanning birinchi saflari ko'rina boshladi. Tajribali ayyor Burka oldinga 500 kishilik qismni jo'natgan edi. Bu kichik guruhni ko'rib Temur Malikning kayfiyati tushib ketdi. Hujum qilmasa o'ylangan maqsadga erishib bo'lmaydi. Hujum qiladigan bo'lsa dushmanning orqada kelayotgan asosiy qismi ularni payqab qolishi aniq. Ozgina o'ylanib turgach bir qarorga keldi. Olg'a. Yigitlar ikki tomondan dushmanga tashlanishdi. Bir vaqtni o'zida sariq lagot ham odamlarini hujumga boshladi. Qana olg'a. Dushman nima bo'lganini tushunmay to'xtab qoldi. 500 otliq o'ziga kelishga ulgurmay turkman qilichlari tig'i ostida jon berdi. Ushbu kichik g'alabadan keyin ko'p o'tmay uzoqda Mo'g'ul qo'shinining asosiy qismi ham ko'rindi. Lekin ular bo'lib o'tgan voqeadan xabar topib, shunga yarasha hozirlik ko'rib qo'yishgan edi. Hammalari jangovar holatda bir tartibda yurib kelishardi. Hayajondan xansirayotgan Burka qo'shinning boshida ot ustida chopib kelardi. Temur Malik ortga chekining deb buyruq berdi. Bosqin rejasi barbod bo'ldi, lekin har qanday dushmanning oldingi qismi yo'q qilingan edi. Har qalay dushmanning oldingi qismi yo'q qilingan edi. Otlarni ham zaxiradagilari bilan almashtirib, tezlik bilan ortga chekinishdi. Mo'g'ul askarlarining otlari charchaganligi uchun turkmanlarga yeta olmas edi. Shuning uchun qalaga qiynalmasdan yetib olishdi. Mo'g'ul qo'mondoni Burka mushtlarini siqib qala tarafga qarab silkitdi. Hammangni qirishdan o'tkazaman. Burka xomush bo'lib o'tirgan Jo'jo xonning huzuriga yetib keldi. O'sha kuni erta tongda Buxoro xalqi yana ko'chalarni to'ldirdi. Shaharda anchadan beri og'ir sukunat hukmron edi. Hamma Chingiz va uning qo'shinlari shu yaqin atrofda yaqin joyda ekanini bilar edi. Hatto Buxoroning atrofida dushman lashkarining ba'zi qismlari ko'rinib qolgan edi. Bozorlar anchadan beri ishlamayotgan edi. Xalq savdo bilan shug'ullanmay qo'ygan, ozroq puli borlar ham uni qora kunlar uchun saqlashar edi. Shaharni himoya qilishga qattiq bel bog'lagan odamlar askarlarni boqish uchun ko'chalarda sarg'ayib, tilanchilik qilishar, lekin boylar ularga qo'lida qolgan puldan sariq chaqa ham bermas edi. Boylar mol dardida, kambag'allar esa jon dardida edi. To'g'ri, mamlakat dardida yurganlar ham yo'q emas edi. Bu insonlar xalqqa murojaat qilib, mudofa uchun yordam so'rashardi. Elba darvish yamoq solingan choponini xilpiratib, u yoqdan bu yoqqa sakrar, yalang oyoqlari yara bo'lib ketganiga qaramay yordam to'plash uchun jon jahdi bilan harakat qilardi. U Buxorolik boylardan biri Hoji Zaydning yoniga bordi. Hazrat, janoblari, shaharni mudofa qilayotgan askarlarning yegoligi yo'q. Ozroq bo'lsa ham yegulik yoki bir necha tanga bera olmaysizmi? Zayd unga qarab burniga qo'ngan pashani haydagandek qo'l silkidi. Alloh bersin. Lekin darvish ketmadi. Meni telba darvish deyishadi. O'tirorda ko'p yil zindonda yotdim.
bu davlatni ne'matidan ko'ra azobini ko'proq chekdim. Lekin nima bo'lsa ham hozir musulmonlar najot kutishyapti. O'tirorning yonganini, Inolji Xayrxonni o'ldirilganini, musulmonlar yoppasiga qilichdan o'tkazilganini ko'rdim. Allohga qasamki, o'sha vaqtda o'limdan boshqa narsani o'ylamadim. Mo'g'ul askarlariga tashlanib qo'limga tushganini bo'g'ib o'ldirdim. Meni uraverib chalajon qilib tashlashdi, keyin esa o'ldi deb o'ylab shahar tashqarisiga tashlab ketishdim. Men esa o'lmagan edim. Afsuski, hatto o'lishni ham eplay olmadim. Mana ko'rib turganingdek Buxoroga keldim. Endi bu shahar ham o'tirorga o'xshab dushman qo'liga tushishini xohlamayman. Buning uchun o'limga ham tayyorman. Birodar, bizga yordam ber. O'zingni olovga tashlayotganingni bilmayapsan. Mo'g'ullarning zulmidan xabaring yo'q. Agar ular bu yerga kelishsa, moling ham, or-nomusing ham qolmaydi. Zaydni ensasi qotib daf bo'l dedi. O'liming yaqinlashyapti, ammo xabaring yo'q. Xayolingga ham keltira olmay degan balolarni o'z qo'ling bilan chaqiryapsan, g'aflatdasan. Daf bo'lasanmi, yo'qmi? Ha? Nimaga jahling chiqyapti? Pul so'raganim uchunmi? Xohlamasang bermay qo'ya qol. Mayli, mol dunyo bermasang, hech bo'lmaganda safimizga qo'shil. Ichkari qalada minglab dindoshing bor. Ular bilan birga shahringni himoya qilasan. Men askarmas, savdogarman. Unday bo'lsa, kasbinga yarasha pul yoki yegulik bilan yordam ber axir. Bor, yo'qol dedim senga. Darvish qo'llarini duoga ochdi. Yo Rabbim. O'z rohat farog'ati uchun yurtini qul qilishga rozi bo'layotgan bu g'ofil bandalaring bu yurtning egasi bo'lishga munosib bo'lmasa ham, munosiblarining haqqi hurmati yurtimizni dushmanlardan saqla. So'ng barmog'i bilan Zaydni ko'rsatdi. Yo Rabbim, bular nima qilayotganini bilishmaydi. Hoji Zayd juda g'azablandi. U har qanday gapni ko'tarishi mumkin, lekin g'ofil deyishlarga chidab tura olmadi. Jahl bilan darveshga tashlandi. G'ajib tashlayman ablah, daf bo'l, bo'lmasa g'ajib tashlayman. Darvesh xotirjamlik bilan javob berdi. Yaqinda o'zingni g'ajib tashlashadi, eh g'ofil banda. Darvesh achinib bosh chayqab sekingina nari ketdi. Ko'chalar gavjum edi. U qo'l uzatib tilanchilik qilishda davom etdi, ammo kechgacha to'plagan pullari bir hovuch ham bo'lmadi. Yiqqan bug'doyi esa yelkasida ko'tarib yurgan xaltachasining yarmiga ham yetmadi. Darvesh bo'yni egilgan holda xafa bo'lib ichkari qalaga qaytib qo'mondonning huzuriga kirdi. Jasoratingni yo'qotma dedi u. Bular xalq emas, olomon. Bular nima qilayotganini o'zi bilmaydigan g'ofil odamlar. Qo'mondon bosh irg'ab og'riq holatda yuzini burishtirdi. Yarim soatdan keyin bir xabarchi kelib, mo'g'ullar qarorgoh qurayotgani haqida xabar berdi. Shaharda vahima ko'tarilib, sarosima paydo bo'ldi. Xalqning bir qismi dushmanga qarshi jang qilish tarafdori bo'lsa, bir qismi taslim bo'lish tarafdori edi. Taslim bo'lishni xohlayotganlar Xorazm shohning adolatsiz boshqaruvini ro'kach qilib, Chingiz ham undan qolishmaydi deyishardi. Boshqalar esa boshqaruvda kamchilikka yo'l qo'yilgan bo'lsa ham, musulmon bilan butparastning o'rtasida katta farq borligini, mo'g'ullarning zulmini qasdpo'shlamaslik kerakligini aytishardi. Ichkari qaladagi qahramonlar xalq orasidan 5000 ga yaqin askar to'plashga muvaffaq bo'lishdi. Ba'zilar qochish uchun tayyorlab qo'ygan, lekin Chingiz to'satdan kelib qolgani uchun endi keraksiz bo'lib qolgan otlarini majburan shahar himoyachilariga berishdi. 5000 otliq askar tun yarmidan oqqanda qaladan chiqib, Mo'g'ul qarorgohiga hujum qildi. Mo'g'ul qo'shini ko'p sonli edi, lekin to'satdan bostirib kelgan askarning sonini bilmagani uchun, yo'l yurib charchagani uchun jang qilishga toqat qila olmay, pakana otlarga minib qarorgohni tark etishdi. Buxoro qo'mondoni Inonchxon dushmanni ta'qib qilishni foydasiz deb bildi. Lashkarning oziq-ovqati kam bo'lgani uchun askarlariga chodirlarda qoldirilgan yeguliklarni qalaga tashib ketish haqida buyruqlar berdi. Tonggacha yeguliklarni to'plab otlarga ortib, quyosh endigina bosh ko'tarayotgan paytda piyoda yo'lga tushishdi. Shu paytdan olisdan chang bulutlari ko'rina boshladi. Bu bulut yaqinlashgani sari kattalashib, butun ufq bo'ylab yoyilib borardi. Inonchxon Xayrxon hayron qoldi. Nahotki dushman qaytgan bo'lsa, yoki kelayotganlar do'stlarmikan? Bu ikkilanish uzoqqa cho'zilmadi. Ko'p o'tmay, pakana ot mingan askarlar kam sonli buxoroliklar ustiga seldek yopirilishdi. Mo'g'ul askarlarining oldi orqasi ko'rinmas, lu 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 deya baqirib, tinimsiz hujum qilishardi.
Buxoro himoyachilari piyoda bo'lishiga qaramay arslonlardek jang qilishdi. Qonli jang bo'ldi. Jang maydoni odam va hayvon jasadlariga to'lib ketdi. Buxoro muhofizlaridan juda ozchilik shaharga yetib kelishga ulgurib, qala darvozalarini ichkaridan mahkam qilib yopib oldi.